seni şəhərdən Gətə adamlar Kürüstü başı Arzular səri Biləydim. Amma biləydim dugun əngligini, Laylo. Unutsam nə doşin? Kursdoşim. Nu da, kursdoşin. Tekşir ötkənlərizdi bilib, spitsiyalni cavab qaytardım. Qan nima qılar ekan bu de. Amma biləmay qor, Laylo, dugun əngligini. Nu? Yo'q deyman, ha deng. Yozgansiz. U ham meni dugonam, mana qarang, yozgan. Siz ответ qaytargansiz. Ammo bilaydim buni. Bilmasdim. Yo'q, dugona ekanligini bilaman-ku. Mana unaqa Lola. Laylo, Laylo, dugona ekanligini bilardim. Zibo. Ziboni qayda ishqibdi. Spetsialni javob qaytardim. Qan nima derkan bu deb. Ama bilmiyim ama iyi. Ama o da boş kalıyor. Ama çok yeterliyim. Ay iyi. Dugonun hikayelerini bilip karnını makalarken deyip çok yeterliyim. Ama çok yeterliyim. Şimdi gireyim. Seni seviyorum. Az kopya damla bir Alo. Ha. Ha. Kim bu senin? Şundan, ey, bu köngül ban. Başkasına ürün yok. Özünüzge başkasını topu olayın. Kimiz? Ha, şunaka gel. Ha, şunaka. Sağ olun. Ha. Zuhra dugonang telefon qildi. Zuhra? Ha. Zuhra degan dugonam yo'q. Ha. Nima deb telefon qildi? Yozdan qarzi bor ekan deydi. Dadasi, Messi kofe damlab keldi. Lekin chet elda turmush qurgandan keyin erkaklar xotiniga kofe damlab beradi. Siz ham damlab bering. Mənim çi təlgə var, burar təyəl gədəmlə verəyəm. Mən gədəyəb mən? Xərin, gəbiz, oramızda mihr aqıbətəm qaçıb gətkən. Yox, umumən, yox alıb gədəyəb. Bəbdə, qara, sən kiyimlərin yığışdır. Kitəmiz. Kitəmiz? Hayır gəl. Sən kitəmiz, kitəmiz. Küç buldu, yox, ayım gənimə deyəm ha. Ona inə mi? Bor yap bəndə. Nədəsi? Onaqa mihr aqıbət, onaqa romantik emas. Onaqa birinci uçraşımızdaqı. Düyümüzdəki deyimi? Yox, onda oldunan görgən mi məsə? Haa, isiz dəmi? Lağmoy yegəndiz. Haa, ona indi lağmolladı. Qızım çıraylı, akıllı, sarı sarıştalı. Ooo, o lağmollanı tam haləm oğzumda. Anıqrağı kulağımda. Cərəklə pırttı. Ey, biz romantika qılayaptınız mı? Oxşama yaptı mı?
Demak, partnyorni almashtirish kerak. Nima deganingiz bu? Men qiziqonaman sizni, siz bilmaysiz. Men sizni juda ham yaxshi ko'raman. Kichimga bergim kelmaydi. Qizg'anchiq bo'lish ham yaxshi emas. Nima deganingiz? Men Islandiyada, erkaklar shu darajada kam ekanki, har bir ko'chib kelgan erkakka $5,000 oyiga pul to'lashar ekan. Uylansa bir-biriga. Hujjatbozlikka e'tibor berma. Zato qisqasi aytmoqchiman, pul bor. Borib olish kerak tamam. Dadam kallalari ishlamay Rossiyaga ketib o'tiribdilar. Shuncha potensial bilan. Uyalgan o'zingiz. Zato rus onam bor. Siz o'xshamaganmanda shularga. Rus bo'lardim. Nima qilardingiz rus bo'lganingizda? Xohlaganimni uylanardim-da. Qanarsani gapiravermang. Oyim o'zbeklar-ku. Bilmaysanmi? Ma Rossiyada yana bitta onam bor. Andamay, unaqa demay. Dadajon unaqa emaslar, xiyonat qilmaydilar. Da. Bu afsonani dadam ikkalamiz o'ylab topganmiz-a. Ular xiyonat qilmaydi. Qurbon bo'lmoq uchun. Va terma jamoamiz albatta shil chempion bo'ladi. Qaysi kuldi? Shaxlo, qara. Toshkent propiskasiga kirish uchun zo'r narsa o'ylab topdim. Toshkentdan birorta chiroyli qizni topamiz. Men unga uylanaman. Uy sotib olsa shundoq ham propiskaga berilyapti. Uy olgandan ko'ra xotin olgan yaxshiroq. Osonroqda endi. Sen eshitib tur. Qara. Men unga uylanaman. Lekin bolali bo'lmasa propiskaga bermaydi. Bitta bolali bo'lamiz. Xo'p, kinchi. Kim baxtli yashayveramiz. Tushunmadim. Menchi? Sen? Ha? Sen bizdan oila aralashma. Ey! Oilaga begona ayol aralashsa oila buziladi. Nima deganingiz bu dadasi? Siz faqat propiska uchun uylanaman keyin ajrashaman deyapsiz-ku. Ana ko'rdingmi? Sen o'sha bizdan oilani buzmoqchi bo'lyapsan. Sen va onam. Karmisan-e? Ha, nima bo'ldi? Bor islomga qarash. Mazasi qochib qoldi. Sveta tug'di. Sveta tug'gan bo'lsa islom nima mazasi qochgan? Tug'ish bordi. Acha. Sveta boshini tug'ib, islom oxiriga tug'ib berdim. Chidimsan? Men aytganim nima deyapsan? Ha? Ha? Xonani, spalnini oshxona qilibsizlar? Ko'chirib yubsam? Biz oshxona qilmayapmiz. Biz mehr-oqibat qilyapmiz. Romantika qilyapmiz. Romantika, romantika, endi qisir qil. Nega idishlarimni oshxonaga olib qo'yishding? Idishlarimni. Mana ko'rding, oyimlar idish yegan-u. Maniki, maniki deysan. Kelin maniki. Idishlar maniki. Kelin manikimi? Nima olib kelgan bo'lsa hammasi maniki. Ay, o'ling kelinizdi. O'zingni bosh qo'llama. Hazillashyapman, hazillashyapman. Kam urganman bu. Kam urmagansiz, hech qanday ham. Dadasim. Hech qanday ham kam urmaganlar. Nima degani? May yegan tayoqlarni daraxtga ursang, daraxt sinadi. Mana senga. Aldamang, oyim mehribonlar, umidlar. Sizro chiqqu. Ko'rdingmi, shuning uchun ko'chada urishsam-chi, men hech kimdan qo'rqmasdim maktabda. Maktabda hech kimdan qo'rqmasdim, chunki sinfdoshlarimga nisbatan onamancha kuchliman, onam bilan treningga kelgandan keyin maktabda bo'ldi. Ketgandami? Ha. Nu, onam bilib, ana unaqa spetsialni chekkaroq qo'yibdilar. Onam snayper. Hech qachon xato qilmaydi. Xato qildimi, bilib xato qildi. Men chekkaroqqa o'tmoqchi bo'lgan. O'sha taq tegib yon boshga ketishigacha hisob kitob qiladi uni. Ha, 30 metr nariga yugur. Kesak bilan shuni urilib xetga uradi. Pax, deb changi chiqib ketadi. Counter strike deganlar. Hayotda. Ko'rdingizmi? Oyim sizni ayidilar. Siz yana yomon deysiz. Men hazillashyapman. Men pul yig'ib qo'yganman, $30,000. Qani? Shaxlo, men yig'ib qo'yganman deyapman. Sen ular sen bilmaysan. Agar sen bilganingda qachon ishlatib yuborgan bo'larding. Parda-marda qilib, latta-pitta qilib.
kvartira olmoqchiman. Alohida ko'chib chiqamiz. Rosta. Sen ertaga kiyimingni kiy, sekingina. Onam bilmasin. Onam eshitsa xafa bo'ladi. Borib kvartiradan ko'rib kelamiz. Alohida ko'chib chiqamiz. Hop. Demak, endi hech kimga uylanishingiz kerak emas, uylanmaysiz, a? Endi ko'ramiz, ko'ramiz, vaziyatga qaraymiz-da. Tushunmadim. Yangi uy olayotganimiz oyimga aytaman. Ey, aytma. Pasal bo'lsam, mayda, mayda qiladilar seni. Qaynab, ona har doim tishlarini tayyorlab. Birinchi bo'lib xayollariga keladigan narsa bilasan nima bo'ladi? Bu kelin o'g'limni aynitgan deydi. Eshikdan kira olmaydilar. Kimi yaxshi taqam. Qadasi. Istatcha. Qo'z oyim otdilar-ku. Opa, voy, bugun nimaga bunaqa chiroyli kiyib oldingiz, opa? Yoshgina bo'lganingizni qara, opajon. Svetani ko'rgani bor. Voy, ana. Endi, Atilabdan yangi palto oldim. Ye, nimaga? Qudam bo'ladi. Ko'rib, yanib kuysinib. Voy opa, xudam meni ko'rib ko'rsangiz yig'lab oldi. Yig'lab oldi. Asad qilgan opa, ana shunaqada o'zi bitta sovg'a bera olmaydi. Ana so'yinchi bera olmaydi, kiyib borsangiz ko'ra olmaydi opa. Nima qilmasizlar? Nevara pozdravlyaю deb yig'lab oldi. Ko'rsangiz. Yaxshi. O'zingizda ahvollaringiz yaxshimi opa? Ikki marta bor. Ikki marta. Islomjon hozir ishga joylashgan. Birinchi marta borsam kafe fonini esdan chiqarib qo'yaman-da. Bajon bajarsa kafe fo qochu. O'zida ham onasi bor. Lekin menga aytdi. Demi mana yoq qolar. Mana bola tug'dim. Bola tug'ildi. Mana yoq qolar. Ana. Shunga xabar berdi. Vaqt o'tib ichi tinchlanib yotadi-da. Solib qapti barsa. Opa deyman. Opa. Mahallada yangiliklar ko'p eshitdingizmi? Nima yangi? Voy, eshitmadingizmi, opa? Voy, shunaqa siqilib ketdim, ayzoqa. Hamma yangiliklar o'qib ketdim. Shunaqa siqilib ketdim. Nima bo'ldi? Voy, Ozodchi, Ozod o'g'lingizda. Ikkinchi xotini bor ekan, opa. Ha, aytmaysiz-a, opajon? Mahalladagi ayollar aytdim. Anam uy qidirib yurganmish, ikkinchi xotiniga olib bergan, opa. Ana. Ozod. Ozodjon. Islommas. Yo'q. Ozod, opa, qarang chaqqonligini, qarang. Aniq eshitdingizmi? Voy, aniq eshitdim, opa. Ozodjon. Ishonchli odamlar aytdi. Aniq, opajon, Ozodjonning ikkinchi oilasi bor. Ano uzun bo'yli, kalta ko'ylak kiyadigan qizga uylanmoqdi. Bo'yanib yurar ekan. Qani, yo'lda o'rgandi, voy. Voy, xotinlar aytdi, opa, ular bilmasa gapirmaydi. Nima deganingiz bu? Shunaqa bo'ladi-da, opa. Kalta kiymasa, ana yasan tusaqib o'ziga aro bermasa, oilali erkakni kim yo'ldan uradi? Mana, mana. Ozodjon yo'ldan urildi, opa. Boy berdik Ozodjonni, opa. Kuyib ketaman, opajon. Kimga o'xshadi? Men Ozodjonga aytganman. Ikkinchi xotin olib bersam, qishloqimizdan ham beraman. Askini, askini. Svetaga e'tibor qilib, Islom bilan Ozodni qo'ldan chiqazdim. Dadasi. Pul bering. Pul. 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 Biz uylar ko'rib, sizga boshqa investitsiya qilmaslikka qaror qildik. Nega? Chunki Nevigidni. Nevigidni investitsiya bo'lyapti. Nima uchun? Nima uchun so'rayapsiz pulni? Shu, salonga boraman, makiyaj qildiraman. Ko'ryapsizmi? Balkim yangi ko'yni olarman. Ko'ryapsizmi? Biznes proyekt yo'q. Takka ishlatilib ketyapti, to'g'ri? Biz undan ko'ra Wikidniroq proyektlar qilayotgan. Tushunmadim. Shu uchun bizni bank siz bilan hamkorlikni to'xtatyapti. Siz borib, ona bankdan so'rab ko'rishingiz mumkin. Dada bankdan so'rab ko'rishingiz mumkin. Keyingi investitsiyalar. Unaqa kitobiy gaplar bilan boshim og'ritmang, pul bering. Shaxo, pul, pul. Ma'lum bir mehnat uchun so'raladi, to'g'rimi? Ma'lum bir nimadir berish kerak evaziga. Men nima uchun pul beraman? Kecha ovqat qilib berdim-ku. Xo'p, nima qilasan o'sha 15 ming so'mdan? 15 ming emas mana ovqat. Qancha? 200 ming. 200 ming? Shaxlo, 200 ming so'm bo'lganda men ko'chadan ovqatlanaydim.
5 ming so'm nechta o'tdi. Siz restoranizga klient kelmayotganining sababini tushundim. Nima uchun bizdan boshqa hech kim ovqat tanmayapti u yerda? Qimmat ekan-ku. 200 ming so'm. Kirlaringizni yuvaman-ku. Kirlarni yuvmaysiz. Siz kirlarni kir mashinaga solasiz. Kir mashina firmaniki. Siz arendaga ishlatyapsiz, pul berishingiz kerak. Boshim qotirmay. Atak, ma'muriy javobgarligi bor, 15 sutkaga qamalasan. Nega? Ustingdan yozsam. Nega? Tilanchilik uchun. Boring. Manga qarang, opa. Manga qarang, opajon. Eshiting, hammasi o'z kuniga yashaydi, opajon. Siz o'zingiz o'ylang. Voy, opa, sabr qiling. Mana ko'pchilikda ikkita oilasi bor. Oyoq. O'z oyog'i bilan boribdi o'sha ayolning yoniga, opa. Oyog'i bo'lsa. Voy, opa, sizman mana. Voy, opa, ey, sizman mana, aytmaysizmi oyog'im, voy deb. Ha. Siz oldingizda bor-ku, shu aniqroq orqangizdan Luiza xonga jala. Ha, Luiza, qaysi Luiza? Xo'shdimiz. Ha, ana salat sotadigan Luizami? Voy, ana o'sha ham eshitdi, opa. Hamma bilibdi, opa, lekin men hech kimga aytmadim. To'g'ri kelib o'zingizga aytdim, opa. Buni hal qilaylik. Opajon, e'tiborli bo'ling farzandlaringizga, opa. Ezaxon. Opa. Ha. Ha. O'g'limmi? Berib qo'ymaymiz, opa. O'sha qizni sharmanda qilaman. Mana boraman, opa, men mahalla xodimasi sifatida boraman. Qizga borasiz? Sochlarini yulib tashlayman, opa. Shunaqa sharmandasan qizim, ha? Ishxonasini biling. Ishxonasi. Hammasini bilaman, opa. Yana nimalarni bilasiz? Ishxonasiga boramiz. Ha. Ishxonasida sharmandasini chiqazamiz. Ha. Ishxonasidan tashqari hali o'sha Ozodjon bilan yashamoqchi bo'lgan uyiga boramiz. Ha. Sharmandasini chiqazamiz. Bir mazza qilaylik, opa. Ha. Ha. O'zini oldin yashagan uyiga boramiz. Voy. Mahallada chaqirtirib hammalar pazorini chiqaraman. Shunaqa sharmanda qilaman. Boshqa mani o'g'lim bilan bitta emas. Hech kim gaplashmaydi. Voy opa, menga qarang. Uyini bilaman. Mani o'zim bilaman uyini. Manzilini beraymi sizga? Qatan bilasiz. Voy opa, men bilaman. Men hamma narsani bilaman. Opa, men mahalla xodimiman. Har bir oilani vazifasini, nima bilan shug'ullanayotgani, kim bilan gaplashgani, kimga e'tibor qaratayotganigacha bilaman, opa. Boramiz, aziz. Boramiz. Shahlo bilasiz. Shahlo xodimasiz. Voy shahlo bilmasmi? Shahlo bilmas. Qudalari bo'ldi nima degan odam bilan. Opa. Voy opa sizga qanaqa qiyin opajon. Voy bu yomon bolalar, tinib tinchimagan bolalar. Shahlo bilasiz-ku, unaqa urushmaydi. Shahlo xon o'zi umuman urushib bo'lmaydi. Voy opa farishta kelin. Farishta. Voy Ozodjonni qilgan ishini qarang. Voy sharmanda opa. Shunaqa dodimni beramiz hali. Ha. Voy bir mazza qilaylik opa, sochlarini yulamiz, ha? Voy. Mazza. Voy. Sochni samnaylik qilamiz. Yo opa. Samnaylik qilamiz. Kirib borishimiz bilan qo'rqib qochib ketadi opajon. Voy biz nimaga Ozodjonni himoya qilamiz opa? Nima kerak bizga? Sabr bergin Xudoyim. Sinovlardan o'tayim. O'sha qizni kaltaklab maqsadimga yetayim. Opa siz she'r yozdingizmi? Voy opa siz hozir yozdingizmi? Voy opa, voy qoyil opajon. Bugun 4 qator, ertaga 8 qator, indinga kitob chiqazamiz, opa. Opajon, baxtliman. Ha, opajon. Ayja. Voy jon, kafe fodan namlab kelibdi. Voy ayjalimasan. Voy jon. Oyimnikiga ketyapman. Ha? Ruxsat bersangiz agar. Bilib qopdi, opa. Nimani? Nimaga? Anaqa, Ozodni qirdimmi? Xafa qildimmi? Soqdimmi? Ikkinchi xotini borligini aytaman. Xotini bormi? Bu muhim emas. Bu yerda savol men beraman. O'zicha sizni erkalab yuborganman. Xohlaganingizni qilyapsiz. So'rayapsiz. Erkalayapsiz. Ayting, ayting. Gapirmayman, opa, aytib qo'yaman. Nega? Jim o'tiring. Jim. Jim o'tirishim foydaliroq. Aha, oling. Voy qarang. Shalom. Nima ketyapsiz? Nima ketyapsiz? Nima ketyapsiz? Uydagilar mehmon kelgan ekan, shunga chaqirishdi, oyijon. Boring. Boring. O'zi olib ketadi. Ozod olib ketadi. Boring, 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 boring. Boring. Aha, xo'p. Oldingizga. Siz ozingiz tibormaysiz. Ozingiz. Siz bildingiz, olam bildi. Siz bildingiz.
خبر بود. من جنتور بلیز باخه لکن بله. سیز بلیز آن بله وارم آن. تیپای تیپای یه ویدیو. آخه لذت میشنی ما چیم گیج میم؟ بلیز اشی کجا بلد فقط؟ دیگه نبلی یا یوپا؟ ازم از کجا؟ ازم از کجا؟ آن شیر آخه گیج؟ ها؟ سیز باید دوست بسی دشمن بسی از اون. وای وای آپا ماسک دوست ما. تاگر آنالی تاگر آنالی مالی تاگر آبلم پرسال ما خواست بارم. یوری آپا دوختی آپا جان دوختی. میخوان میخوان. اورگل بیتی کافیلان اختیار کن. کتاب ابتدیس که اونا نیش پلیس هست ولی آپا بیزنس با آپا وای ایجاد کنی آپا کنک سیر ما خود ایجاد کنی سیر آپا ها وانا ها گرب سال دکه مرزم یوگی مرزم یوگی بیاکی اشتیم آزاده ایکی چه خاطره باره که ده آتازه نباله سه هزه لشتم اونا هزه لشتم ایه کمه سیزگه ایمونه ایه بشتم چون دیمه قیلون دور بیشت باره سه زمان نمه این ده اونا نمه سا ایچی خاره این میمانه چیم خاره بوده ما در ارشو نیزم قلب اجویش لیکن سن نمی قرب بیرم یرسن آزاد که از گینا آزاد دوی لیسی قرب بیرسی بولن که نمی بولن یرسن اکی نمی ما قرشم گیره ایک تا آدم مارکن شده قرب بیرسن بزن ازم این کنه وی دو بیراست مارکن وی ابلا تست محله ده مزه سنو خوشم کرده باز آزاد جامعه گتری دگه باز اونانگه آیت بستن اونانگه آیت بستن آیت بانی محله اونانگه خاله بیکس باشونه شو یخش اوپا من اپنیم اوالا بستا اون نمخلا هم زیزه خم کومش که هریا بل اوالا ها ها انا سورو ماشی دیم اول ماو برسه بولاده ما ها بولد بولد ها ییده بی ها ییده ییده یعنی توگن نکین زرار ما ها کریماز خوب بله عزیزه سعی کنید زود جون نشان بخشید کریماز من باش کن حال پاد بودی چک میگم خوی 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 وانا ها آنو کافی آبازه بودن ها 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 خوب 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 آپا آپا هیچ مامست شو روچکان اولی لیگ آپا یه آپا با اوتکل هیچ نرسی که کچو مزید مثلا استودان یاز وارم زاپا تو اساسی ایش قرال مست برینچ بازمز برینچ با بزه یاز وارمز هیا مزا وقتی بسیز بار آپا جان سقل می آپا آنه آنه بان که قیر دیده شور و سوز ماخ چیدم شور آبار ها تاک چیده ها تاک چیده بالده بالده بای یفتا وار شور و همه بانکه ها شور و سو بیرم بانکه شور و کنیم از بانکه نوز بانکه دیم ها بالده خوب دیدم که مانا قسقاسه مانا شو اوی تدست من چه چه رای؟ کوخنیا وانا سپالنیا وای جده یک چرا لیکن ده وای تدست زور سرپریز کلیز لیکن ده پلون بارد سیزی شو مفما من ده پل کو کیما بیمان ده من سای نیوشم مینتا استینگ دیگه کیم نکرد کانه بو یینگ کانه یینگ بو موده بو شونا که کم زن چه دی یینگ باریم بار کو آپا آپا مانه
mana shu ikkinchi uy. Qattan bilsangiz, qarang, havasi bir xil. Ye, opa, ikkinchi xotinmi? Demak, ikkinchi uyni oladi. Ha, to'g'ri. Opa, nimaga ro'molingizni xonasini o'rab oldingiz? Bilsa, kayfiyatim yo'q. Opa, tayyorsiz? Tayyorman, tayyorman. Ey, xudo o'zi kuch beradi. Qancha odam? Kim? Kim bu uyni egasi bo'lsa kerak, sotayotgan odam. Ha, ha. Na. Azad. Azad. Ona. Azad bilyapman, ich kirdisan. Och. Och. Bilib turibman, bitta o'zing emassan. Azad, aç ne yapma? Hopper, sekin. Va, albatta, aziz o'pog'im. Dadasi. Nima qilamiz? Aytdingmi sen? Yo, yo, oyimnikiga ketyapman dedim. Oo, o'ldiradilar bunisi sen. Dadasi, nima qilaman? Birinchi o'lim xayollariga keladigan narsa, ana shu kelinim yo'ldan urganda o'ylaydilar. Так, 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 так. Тохта, бумаса қара. Просто, просто күсіп тұрамыз, кетадылар. Адашымызды ойлайды, кетадылар. Мая қара, мая қара, Азат. Біліп тұрма қазір ештепсен. Жадугарыңнан ештепті. Агар қазір ешіні ашмасайлы, ешіні ашмасайлы, мен қазір барыбір аштырамын, одан алып келіп. Кен шарман дейлен шығазаман, түсіндің ба? Менге фарқы, ашсаң, ашмасаң, мен бәрі аштырамын. Ачин, Азатжан, ачин. Metko. Azat ajdirim. Opa. Opa. Uyda bo'lmasa kerak, ketamizmi? Opa, ochmaydi shekilli. Opa, ketaylik. Men bilaman, aniq ichkardi. Islomda ham shunaqa bo'lgan Sveta bilan. Azat ochlayapman, bilyapman ichkardi desan. Azat. Megachilik nima shu yerda? Och, Azatjon. Ajdirim masan, yo'q. Mana qara, Qara qara, yomon bo'ladi lekin. Yomon bo'ladi. Yomon, mana qara. Ochmaysanmi? Ochmaysan. Ochmaysizmi? Ozod dedim men senga. Ozod dedik. Damqom qidiring, damqom. Ay, nomeri bor opa. Telefon qildim, hozir odamlarni yig'ib kelib turishadi. Ko'rdingmi? Ha? Sharmandan chiqar hozir. Megachilikni ham, tushundingmi? Hozir ketadilar. Ketadi. Och. Hozir chiqib ketgandi. Ketgandek bo'lamiz-da, keyin o'zi ochadi. Hozir ketdi. Mayli, ochmasa ochma. Men ketdim. Ertaga kelsang, uyda gaplashamiz, tushundingmi? Mana ham ketdim. Ay, ketdim dedilar. Ketdim. Hozir ketaylik. He, onam bilmaysan, onam ketadigan odam emas. Ha, mana, ketdim, chiqib qoldim. Ozod deyapman. Ana. Ozodjon? Так, nimasidan qo'rqamiz? Nimasidan qo'rqamiz? Shu, aytish kerak. Yangi uy olyapmiz. Alohida ko'chib chiqmoqchimiz. Deymiz, to'g'mi? Xafa bo'lishga. Xafa bo'lishga xafa bo'ladi, xafa bo'lmaydi-la ona. To'g'ri, ochilik. Hozir asablar buzilsa, kechagidek narsa otadilar. Alohida bo'lib chiqmoqchimiz, bolalarimiz katta bo'lib qoldi, deb aytamiz. Sanat, sanat esa, nima aytayman? Ushlaydi, qo'rqaman. Bo'pti, ochaman. Kim? Qani? Kim?
O'zing bilyapsan. Kim yo'q? Men bir o'zim. Men bir o'zim o'tdim. Ayzaxon. Normal bo'lsang, seni olib ketib. Qocha. Assalomu alaykum. Qo'shaqlar o'sha degan. Qo'shaqanda. Shaxla yuragingiz yorilib. Hech kim yo'q boshqa. Keling, ayni. Keling. Qo'shaqanda. Kim yo'q boshqa? Voy sharmanda, opa. Qanaqa sharmanda o'zim xotinim. Damkom atmen qiling. Damkom nima chaqirdingiz? Shaloham? Ha? Oyisiga ketdingiz-ku. Ey, a to'xtanglar, men tushuntiraman. Alohida kvartira ko'rdik. Alohida bo'lib chiqmoqchimiz. Men katta o'g'ilman. Ikkita bolam bor. Islom bolali bo'ldi. A bugun chiqib ketmasam, erta chiqib ketishim kerak-ku. Sig'gan. Biroqga sig'madingmi? Endi nima qilamiz? Ostiga chemoytirdi. Dadamku. Birdan aytdiraman. Alo. O dada. Yaxshi, rahmat. A, keldingizmi? Ha. Ayo, bo'ldi, bo'ldi, o'ylamay aytmayman. Surpriz, surpriz bo'ldi. Xo'p, xo'p. Borayapmiz biz ham. Biz ko'chada edik. Dadam ketdilar. Yaxshi. O'ylamay aytma, surpriz qilamiz dedilar. Surpriz, da, surpriz kattasini biz qildik-ku. Rahmonni kechirim so'rardim deyik. Yur, ketdik. Kichkina shahardan katta odamlar kirishdi boshi orzular sari.